Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 21-may, haftani chorshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bu bozorning manzilini avvalo eslatib qo'yamiz. Bozor manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'lyapti. Hozirgi vaqtlarda bozor ertalab 3:30 da boshlanadi. Kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. Vaqtliroq kelaverasizlar. Nechi pul deyapsiz buni? 19 ming. 19 ming so'mdan hammasi narxi bir xil, a? Bir xil. Rasvetkasi bor. Mana kuchukchalidan 4 xil sveti bor. Xo'p. 4 xil sveti bor rasvetkasi. 19 ming so'mdan ekan. Pachkaga? Pachkalar. Donaga ham bormi? Olisi tushib beraveradi. Donaga ham o'sha narx. Donaga ham 19 ming so'm qilib berishaverar ekan. Yaxshi. Materiali nima aka buni? Lakra. Lakra ekan, tepa past lakra, ha? Yaxshi. Bu necha yoshga tushadi bu? 6 yosh, 3 yosh. Ikkita razmer bo'ladi pachka. 3 yosh, 6 yosh ekan. Buni qorasi bor, oqi bor. Bularingiz nechi puldan? Bular 15 mingdan. 15 ming so'm. Bunisichi? 8 dan. Bu ham bir xil. Bir xil narxi 15 ming so'mdan. 48 dan 52 gacha razmeri bo'ladi. Materiali masla material deyishyapti. Yaxshi. Xo'p, Bundan bor. Xabar o'zimiz materialdan. Bu nechi pul? 4 xil sveti bor. Bu 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan. 50 dan 56 gacha razmeri. Yaxshi, bunisichi? Bu ham 10 ming so'm, lakra material bu. Qorasi bor, buni nimasi, molochnisi bor, oqi bor. 48-50 razmerlarni 10 ming so'm beryapmiz. Kichkina razmerlar. Bularni narxini siz pachka narx aytdingiz, a? Ha, pachka. Donaga nechi pul? Donaga ham 10 ming so'm. Biz o'zimiz ishlab chiqaramiz. Donaga ham, pachkaga ham Bo'shasa bo'ladi. narx bir xil, a? Nomeringiz nechi? 91lik, 91lik 110 110 71 01. 71 01 ga telefon qilinglar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa, mana bu futbolka, shortkachalar kerak bo'lsa, Futbolkalar rasvetkasi bor. Молочный, oqi. Mana rasvetkalari. Qancha ekan bular? 19 ming. Telefon qilaverasizlar mana shu mahsulot kerak bo'lsa. Mana bu kichkina kiyimcha nechi puldan? Bu 7 ming. Shu ongchi? Mana. Mana bu kiyim 7000 so'mdan ekan. Materiali lapsha. Necha yoshga tushadi bu? 1 yosh, 1,5 yosh. 1 yoshdan 1,5 yoshgacha tushaverar ekan. Yaxshi.